Mahkamroq ushla. Ey, nima qilyapsan? Hozir shu mashinaga yetib oling. E, o'rtoq, 2 oyda shudi 40 kunda olib kelib berishdi. Nimaga quvlayapsan buni? Hozir yetib oling, keyin bilasan. Sabr qilib turgin. Nima xohlayapti bu? Voy voy. Voy, voy, voy. Nima qilmoqchisan? Hozir. Tushunmadim. Yaxshimisan? Tinchlikmi aka? Mashinamni ko'ryapsanmi? Ha? Mana bu mashinangdan to'rttasini beradi. Xo'p, Lekin sen mendan boysan. tushunmadim. Nima demoqchisiz? Mani otam o'tib ketganlar. Agar hayot bo'lganlarida samolyot olib ber desalar ham olib berishga qurbim yetadi. Lekin bu imkonsiz. Baraka top. Otangni ehtiyot qil. Xo'p bo'ladi aka.